Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bunda bir qo'chqor so'raganlarga mana obunachilar kelibdi shu bugunga. Xudo xolasa, kommentariyalarda ko'ryapsiz. Qo'chqorlardan ham bo'lsin. O'sha barralarni sifatlaridan maxsus video bo'lsin, biroz qattiq bo'lsin deyishyapti. Mana obunachilar, topdik. Xudo xolasa, Tolibjon akamiz olib kelibdilar. Hormang. Assalomu alaykum, obunachilar. Ko'rpak, zo'rmisiz? Yaxshi kelgan. Rahmat, rahmat. Qalaysiz? Mazangiz yaxshimi? Ha, rahmat. Obunachilar, ro'zalon bilan charchamang. Xudo xolasa, nechi bosh bugunga? 13 bosh. 13 bosh. 13 bosh. 13 bosh. Xudo Yer xolasa bilan bitta bo'ladi. Yer bilan bitta bo'ladi haqiqat. Atvet bo'ladi bugun. Tepa qo'llarda Jonivorlar, ikkita arashani ham bor ekan ichida. Ikkita arashani bor mana. Arja ajrataymi mana? Jonivorlarni sifatini qarang, toza sari variantidan ekan. Unisini ham qarang. Hammasi toza sori ekan, ha, sori variantlardan ekan. Ha, Mana jonivorlar o'zi ichida ajrab turibdi, quloq boshining uzunligini qarang jonivorni. Ular bir qo'l. Obunachilaringiz bor, otangga rahmat olibsan desa, yana ham narx tushadi. Yana ham narx tushadi. Tushadi yana. Sizga dehqonchilik yengil-yengil qo'yiladi xolos. Obunachilar, xudo xolasa, kommentariyalarda otangga rahmat, shunaqalardan yana bo'lsin deganlarga yana keladi obunachilar. Kommentariyaga yozsalaring bo'ldi. 100 ming, 100 ming so'mdan narx tushadi. Narxi tushadi, yeri bilan bitta suv tekin bo'lib ketadi narxi. Suv tekin bo'lib ketadi obunachilar mana. Vallahi sifatlarini qarang. Hammasi Xudo xolasa, shu bugunga juda maxsus video bo'ladi. Quloqlarni qarang, hammaniki butun jonivorlarki. 13 bosh, so'lig'i yo'q. So'lig'i yo'q, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Bir joyga olib boqaman deganlar uchun-da bular. Xudo xolasa, bir yerga so'rasa yengil qilib berasiz bularni. Yengil qilib beraman. Bir yerga yengil bo'lar ekan obunachilar mana. Ichida ikkita arashan, 11 bittasi kashtan variantidan ekan ha. Buni ham bir qator ko'rsatib, buni ham. Jonivorni. Bu qo'yni qarang. Uloq ko'rsatib. Jonivor orqalarini kelishgan. Qulog'ini qarang. Butun jonivor. So'roqdan tomosha qilinglar, turishini qarang jonivor. Nakachinni degan variantdan ekan-da bu. Qo'ying bormi desa bor deydi-da, cho'chimay. Qo'ying bormi desa bor deveradigan qo'ylar ekan haqiqatda. Qo'ydi. Shunda boshida aytganimizdek, haqiqatan maxsus video bo'lyapti obunachilar mana. Bunday qo'y, bir marta kelib qoldi O'tkirbek, Bir qaytib marta kelib kelmaydi bunday qoldi. qo'y. Xohlasa obunachilarimizni to'yib kelaman. Bunday qo'y, bir marta kelib qoldi. So'raganlarga to'yib kelasiz yana. So'raganlarga to'yib ham kelaman. Orqalari juda kelishgan variantda, oyoq qo'l uzunligini qarang jonivorni. Yosh oyligi qanaqa endi bo'ladi? Yosh oyligi 3-4 oylik. 3-4 oylik atrofida. Olti oyligi bor. Mana buni. 6 oyligi. Реально bo'lsin. Mana shunisi. Buni narxi boshqami ichida ketaveradimi? Ichida bitta ketaveradi. Ichida ketaveradi. Ana obunachilar haqiqat. Aytyapman-ku, dehqonchilar bizga variantlarida. jicha ozgina dumaloq sol sotamiz. Dehqonchilik. Ozgina dumaloq sol Xudo sotamiz. xolasa, sizniki birinchi qo'l. Bizniki birinchi qo'l. Birinchi qo'l. Obunachi, o kanalimizga ham yangimanda. Kanalda Yangilik bo'ladi yangisiz, bugun. Xudo xolasa. Atib o'tib bo'ladi deydi-yu. Aytib o'tib bo'ladi mana obunachilar. Narxlarni ham sindir yerga bitta qilib beraman deyaptilar-ku. Otangga rahmat deyib tursin, aytyapman, O'tkirbek, narx bor-u, suv tekin bo'lib ketadi. Suv tekin bo'lib ketadi. Yana obunachilar kommentariyalarda otangga rahmat yozsalaring bo'ldi. Har qo'yilganda 100 ming, 100 ming so'mdan narx tushadi. Obunachilar 13 bosh bir qo'ra letni variantlarida. Hammasi bog'onlar xudo xolasa kelishtirib berish ekan. Endi buni maqtovg'an bilan hamma narsa narxida. Narxi nechi puldan bo'ladi? Narxini 3 milliondan ketaveradi. Kelishtiring, kelishtiring. 3 milliondan O'tkirbek sizni obunachilaringizni ketaveradi. Bunday gap, gapni eshiting. 2 million 600 ming so'mdan dastavkasini ham qilib berasiz. Yo'q, O'tkirbek, unda men encha yo'qotib qolasiz. Dadam unda uydan haydaveradi. Yo'q, yo'q. U soz 3 milliondan baland aytdingiz, boshida rosa aytdingiz, sindirib beraman, yerga qilib bitta qilib beraman deb. 29 dan ketaveradi mana. Bunday gap, gapni eshitdim. So'ramiz. 2 million 700 ming so'mdan qilib berishadi, dastavkasini ham qilib berasiz. O'tkirbek. So'ramaysiz, undaqa baland. O'g'lim mana 28 dan siz ham to'ldingiz. Yo'q, yo'q. 27 dan bo'lsa mana ketdi, bitta obunachi oladi. So'nggi tavakkal. Sizlar o'zi bu qo'ylarga ham qaramay, вообще hammasi chanqab ketibdi obunachilar, mana beqaror qo'ylar ekan. Keldi. Сразу video olyapmiz, O'tkirbek. Kelishi bilan olyapmiz. Ha, kelishi bilan olinyapti videoga. Hammasi chanqoq ekan. Faqat chiqinglar tekkizga. Mana obunachilar, so'ramidan qilib narx aytdim. Mana Tolibboy. O'tkirbek o'zi zo'r narx oldi 28 dan. Boshida rosa karladi, sindiraman, yer bilan bitta qilaman deb. 20 ta доставка sini ham qilib berasiz. Shuni to'g'ri kelaveradimi? Obunachilar xursand bo'ladimi? Obunachilarga bersalaring xursand obunachilar. 27 dan ketaveradimi? Xursand bo'lishadimi shunda? Xursand Otangga bo'lishadi. rahmat deyishadimi shunda? Otangga rahmat kommentariyalarda portlatishadi. Ota 50 ming o'tib beraman. Ya, u gap bo'lmaydi. Qayda 27,5 dan bo'ladigan pulni so'rading mana. Mono qo'ydi qara, mono qo'ydi. Mono qo'ydi, o'zini ham 3 millionga ham bermaydi-yu mono. O'zi obunachilar shuni ham qimmatsirab turishibdi. Bu qo'ydi qara, uni sotga olishadi-yu, bu jonivorni. Hali qo'zi bu, hali ko'zi. Endi hammasini ichida ikkita uchta bo'lmasa hech kim olmaydi bularni. To'g'ri ammo. Ikkita mononi qara, ammo U ikkita arashani ham ichida ketadi. Mana 27 dan доставка sini ham qilib berasiz. O'shanda xursand bo'lishadimi? Xursand Otangga bo'lishadi. rahmat olibjon, bos gazini desin olsin. Baraka. Mana obunachilar, xudo xolasa narxlari ham Bizda kam Qulay odam bo'ldi. hamisha o'ram bo'ladi. Jonivorlar. Orqalari ham juda kelishgan u. 50 variantlarida obunachilar. Olboy bunday gapni eshitdim. Ha, O'tkirba. Hammasini olaman deganga xayrisini ham qilib berasiz. Xayrini qilib beraman. Baraka. Joningiz sog' bo'lsin. Jonivorlar mana bitta-bitta o'tkazib ko'rsatib ketaylar mana. Variantlar qarang. Jonivorlar xudo xolasa narxlari ham o'ta arzon. Jonivorlar sog' bo'ling, salomat bo'ling. Video jarayonida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr, kommentariyalarda otangga rahmat deb obuna bo'lishni unutmang.